Assalomu alaykum. Men Baratova Ra'no Shomurodovna, ijtimoiy salomatlik, umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi assistenti. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamizning mavzusi atmosfera havosining gigiyenik ahamiyatiga bag'ishlanadi. Ma'ruzamiz rejasi: birinchi, atmosfera to'g'risida tushuncha va uning gigiyenik xususiyatlari. Ikkinchi, atmosfera havosining fizikaviy va kimyoviy xususiyatlarini sifatlab beradigan ko'rsatkichlar to'g'risida. Uchinchi, quyosh radiatsiyasi va uning organizm uchun ahamiyati. To'rtinchi, atmosfera havosining ifloslanishining inson salomatligiga ta'siriga bag'ishlanadi. Biosferaning asosiy tarkibiy qismlaridan biri bu atmosfera hisoblanadi. Atmosfera yunoncha atmos bug', sfera shar degan ma'noni anglatadi. Atmosfera quyidagi qatlamlardan tashkil topgan, ya'ni troposfera, stratosfera, mezosfera, termosfera va egzosferadan iborat bo'ladi. Insonning faoliyati asosan troposferada o'tadi. Troposfera yerni o'rab turgan havo qobig'i hisoblanadi. Atmosferaning muhim gigiyenik xususiyatlaridan biri bu atmosfera havosining fizikaviy xususiyatlaridir. Atmosferaning fizikaviy xususiyatlarini sifatlab beradigan ko'rsatkichlarga havoning harorati, havoning namligi, havoning harakat tezligi va uning yo'nalishi, atmosfera bosimi, havoning radioaktivligi, havoning ionlashganligi, havoning magnit maydoni va quyosh radiatsiyalari kiradi. Fizikaviy xususiyatlardan atmosferaning harorat, namlik, shamollar harakat tezligi mikroiqlimning xarakterlovchi ko'rsatkichlari bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni mikroiqlim kichik iqlim deb cheklangan joyni uni o'rab turuvchi iqlimdan farq qiluvchi iqlimga aytiladi. Kichik iqlim komfort va diskomfort mikroiqlimga bo'linadi. Komfort mikroiqlimda issiqlik almashinuv jarayoni muvozanati saqlangan bo'ladi va organizmda barcha kechadigan jarayonlar me'yorda bo'ladi. Diskomfort mikroiqlimda esa, ya'ni noqulay mikroiqlimda esa bu jarayonlar buziladi. Ya'ni termoregulyatsiya jarayonining buzilishi, ya'ni organizmda issiqlikning hosil bo'lishi va tashqariga uzatilishi me'yori buziladi. Shuningdek, tuz-suv balansining buzilishi, nafas olish sistemasi kasalliklari, markaziy asab tizimi kasalliklari, yurak-qon tomirlari sistemasi kasalliklari va buyrak tosh kasalliklariga olib keladi. Bu kasalliklarni oldini olish uchun kichik iqlimda me'yorlash tavsiya etiladi. Demak, kichik iqlimning xarakterlovchi ko'rsatkichlar: harorat o'rtacha 20-22 gradusni tashkil qilish kerak, namlik 40-60% dan oshmaslik kerak va shamollar harakat tezligi 0,2-0,3 metr sekunddan oshmasligi kerak. Shuningdek, mikroiqlimning xarakterlovchi ko'rsatkichlaridan biri harakat tezligi va havoning yo'nalishining gigiyenik ahamiyatlari bu aholini, turar joylarni, shuningdek bolalar muassasalarini, davolash profilaktik muassasalarini sanoat korxonalariga nisbatan hukmron yo'nalish, shamollar yo'nalishlari orqali joylashtirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu esa aholini salomatligida muhim rol o'ynaydi. Atmosfera havosining fizikaviy xususiyatlaridan biri bu atmosfera bosimi hisoblanadi. Havo tufayli yuzaga keladigan bosim bu atmosfera bosimi deyiladi. Normal atmosfera bosimi dengiz sathiga nisbatan 760 mm simob ustuniga teng bo'ladi. Masalan, Toshkent shahrida normal atmosfera bosimi 728-730 mm simob ustunini tashkil qilsa, Samarqand shahri uchun esa normal atmosfera bosimi 715-700
20 millimetr simov ustuniga teng bo'ladi. Atmosfera bosimining juda kam, masalan 4-6 millimetr simov ustunidagi o'zgarishlarini ko'pchilik odamlar sezmaydi. Lekin bosimning keskin o'zgarishi esa meteotrop kasalliklar, ya'ni bosim bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarni keltirib chiqaradi. Bosim bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarga tog' kasalligi, ya'ni past atmosfera bosimi natijasida kelib chiqadigan kasalliklar bo'lib, bular asosan 3 kilometr yuqori balandlikdan so'ng kuzatiladi. Ya'ni nafasning qisishi, havoning yetishmasligi, ko'ngil aynish, badan va yuz terisining oqarib ketishi, bosh og'rig'i, burun hamda quloqlarda qon ketishi va kislorodning ochligi, ya'ni gipoksiya belgilari bilan yuzaga keladi. Kislorodning parsal bosimining kamayishi, bu yerda foizlari ko'rsatilgan, masofalari 1 kilometrgacha indiferent zona hisoblanadi, ya'ni qulay zona. 2 kilometr to'liq kompensatsiya zonasi, 4-5 kilometr noto'liq kompensatsiya zonasi, 6-7 kilometr balandlikda bu kritik zona hisoblanadi, 8 kilometr va undan yuqorisi bu o'lim zonalariga teng bo'ladi. Shuningdek, atmosfera bosimini natijasida kelib chiqadigan kasalliklarga bu kesson kasalligi ham kiradi. Asosan kesson kasalligiga moyil bo'lgan kishilar, bular vodolazlar, bular kesson sharoitida ishlaydiganlar, yer osti konchilari hisoblanadi. Kesson sharoitida ish 3 ta davrda olib boriladi. Ya'ni kompressiya davri, ya'ni normal atmosfera bosimidan yuqori atmosfera bosimiga o'tish, yuqori atmosfera bosimi davri va dekompressiya davri, ya'ni yuqori atmosfera bosimidan past atmosfera bosimiga o'tish davri. Eng xavfli bu dekompressiya davri hisoblanib, qonda erigan azot nafas organlari orqali chiqib ketishga ulgurmaydida, qon tomirlarda emboliya shaklida tiqilib qolib, kesson kasalligini keltirib chiqaradi. Kesson kasalligini oldini olishda ishchilarni barokameralarda mashq qildirish, muntazam ravishda chiniqtirish muolajalarini olib borish va ratsional ovqatlanish tavsiya etiladi. Atmosfera havosining fizikaviy xususiyatlaridan biri bu havoning ionlashganligi. Havoda qancha yengil ionlar ko'p bo'lsa, havo shuncha toza, shifobaxsh bo'ladi. Shuning uchun tog' yonbag'irlari, suv havzalarida manfiy ionlar ko'p bo'ladi. Ya'ni havo tozaligidan dalolat beradi. Musbat ionlar, ya'ni og'ir ionlar asosan sanoat korxonasi rivojlangan joylarda, transportlar rivojlangan joylarda ko'proq bo'ladi. Bu esa havoning ifloslanishidan darak beradi. Navbatdagi atmosfera bosimi, navbatdagi mavzuyimiz bu atmosferaning kimyoviy tarkibi. Atmosfera havosining kimyoviy tarkibi bu qariyb o'zgarmas tarkib bo'lib, uning tarkibiga azot 78,8%, kislorod 20,9%, karbonat angidrid 0,04% tashkil qiladi va boshqa gazlardan iborat bo'ladi. Atmosfera havosidagi kislorodning ahamiyati, kislorod havoning eng muhim tarkibiy qismi bo'lib, organizmda kechadigan barcha jarayonlarda, oksidlanish va qaytarish reaksiyalarida ishtirok etadi. Qonda gemoglobin bilan birikib, oksigemoglobinni hosil qiladi. Issiqlik hosil bo'lishiga, moddalar almashinuvi va nafas olishiga yordam beradi. Havoning kimyoviy tarkiblaridan biri bu karbonat angidrid. Karbonat angidrid bu hidsiz, rangsiz va havodan biroz og'ir gaz hisoblanadi. Shuning uchun ham bu havoning pastki qatlamlarida to'planadi. Karbonat angidridning ajralishi bu yonish jarayonlaridan, nafas olishdan, minerallarni yuqori haroratda toblash va kuydirishdan, organik moddalarning chirishidan va vulqonlarning otilishidan hosil bo'ladi. Karbonat angidrid gazi
nafas olish markazini qo'zg'atadi, ya'ni 1% ga yetganda atsidoz moddalar almashuvining buzilishiga olib keladi. 2-3% ni tashkil qilsa nafasning yetishmovchiligi, nafasning tezlashuvi, 4% dan ortganda esa organizmga zaharli ta'sir ko'rsatadi. 7% dan oshganda hushdan ketishlarga olib keladi. 10% dan oshganda esa o'limga olib keladi. Karbonat angidridning gigiyenik ahamiyati turar joy binolarida, ya'ni yopiq inshootlarda xonaning sanitar tozalik ko'rsatkichi sifatida baholanadi. Chunki karbonat angidridning gazining oshishi bilan parallel holda haroratning oshishi, namlikning oshishi, musbat ionlarning ko'payishi va mikroorganizmlarning yashashi uchun yaxshi muhit hisoblanadi. Shuning uchun bolalar muassasalarida, davolash profilaktik muassasalarida gigiyenik me'yor karbonat angidridni 0,07 dan 0,1% dan oshmasligi kerak. Atmosfera havosida esa karbonat angidridning miqdori 0,03 dan 0,04% gacha va nafas chiqaradigan havoda esa 3,5 dan 4,7% dan oshmasligi kerak. Havoning kimyoviy tarkiblaridan bu azon. Azon kuchli oksidlovchi va beqaror modda hisoblanadi. Oksidlovchi, dezinfeksiyalovchi va bakteriyalarni o'ldiruvchi xususiyatga ega bo'lganligi uchun ichimlik suvini tozalashda, oziq-ovqat sanoatida oksidlovchi sifatida ko'p ishlatiladi. Shuningdek, qog'ozni oqartirishda ham ozondan foydalaniladi. Ozonning havodagi konsentratsiyasi 5-10% dan oshmasligi kerak. Chunki ozon is gaziga nisbatan ham organizm uchun zararli hisoblanadi. Navbatdagi ma'ruzamizning rejalaridan biri bu quyosh radiatsiyasining gigiyenik ahamiyati. Quyosh radiatsiyasi yer yuziga yetib kelgunga qadar miqdor va sifat jihatdan o'zgarishlarga uchrab, yer yuzasiga yetib keladigan qismining 59%ni infraqizil nurlar, 40%ni ko'rinuvchi nurlar va 1%ni ultrabinafsha nurlardan tashkil topadi. 760 nanometrdan 2800 nanometrgacha bo'lgan nurlar bular infraqizil nurlar deyiladi. 380 nanometrdan 760 nanometrgacha bo'lgan gazlar bu ko'zga ko'rinuvchi nurlar hisoblanadi va 290 dan 400 nanometrgacha bo'lgan nurlar bular ultra binafsha nurlar hisoblanadi. Infraqizil nurlar teriga chuqurroq kirish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun qon tomirlarini kengaytiradi, moddalar almashuvini tezlashtiradi, leykositlarning fagotsitar faolligini oshiradi, teri orqali bakteriotid ta'sir etuvchi moddalarni ajralishini ko'paytiradi. Ko'rinuvchi nurlarning asosan bular bioritmga ta'sir ko'rsatadi, ko'rish funksiyalarini ta'minlaydi, tinchlantiruvchi ta'sirga ega va umumbiologik tonusni kuchaytiradi. Ko'rinuvchi nurlar psixofiziologik ta'sir etish xususiyatiga ega bo'lib, yashil, havo ranglar bular asosan tinchlantiruvchi xususiyat bilan namoyon bo'ladi. To'q, sariq ranglar, qizil ranglar esa qo'zg'atuvchi xususiyatga ega hisoblanadi. Ko'rinuvchi nurlarni ta'sir samaradorligi ruhiy kasalliklarni davolashda, somatik kasalliklarni davolashda, atrof muhitni idrok etish esa kishiga zavq, shavq bag'ishlaydi. Ultrabinafsha nurlar asosan umumbiologik ta'sirga ega va maxsus ta'sirga ega. Uning maxsus ta'siri birinchi eritem qoraytiruvchi xususiyatga ega, ya'ni melanin pigmentini sintezlaydi va badan terisini himoya funksiyasini oshiradi. Ikkinchi ta'sir bu antiraxitik ta'sir, ya'ni vitamin D sintezlanadi. Ya'ni quyoshdan keladigan ultrabinafsha nurlar ta'sirida terining muguz hamda malpig'e qavatlarida 7-8 dihidroxolesterindan yoki xolesterinning provitaminidan vitamin D sintezlanib, qonda kalsiy fosfor almashinuvini yaxshilaydi. Suyaklanish darajasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yetishmaganda esa bolalarda rahim kasalligi, suyaklanish darajasini pasayishiga olib keladi.
doimiy tishlarning chiqishini kechiktiradi. Katta yoshlarda esa suyak tarkiblarining mo'rtlashuvi va siyraklashuviga, ya'ni osteoporoz hamda osteomalatsiyalarni keltirib chiqaradi. Navbatdagi ultrabinafsha nurlarning maxsus ta'siri bu bakteriotid ta'sirga ega bo'lib, mikroorganizmlarni o'ldirish xususiyatiga ega. Shu xususiyatdan foydalangan holda bolalar muassasalarida, shuningdek davolash profilaktik muassasalarini xonasini sanatsiyalashda keng qo'llaniladi. Navbatdagi mavzumizning rejasi bu atmosfera havosining ifloslanishining inson salomatligiga ta'siri. Atmosferaning ifloslanishi ikkiga bo'linadi, ya'ni tabiiy ifloslanish va sun'iy ifloslanish. Tabiiy ifloslanish bu kosmik nurlardan keladigan turli changlar, tog' jinslarining yemirilishidan hosil bo'ladigan ifloslanishlar, vulqonlarning otilishidan, shamollar va bo'ronlarning hosil bo'lishidan, zilzilalar oqibatida kelib chiqadigan bo'lsa, sun'iy ifloslanish esa asosan bu sanoat korxonalaridan, energetika sohasidan, transport sohalaridan, maishiy chiqindilar muassasalaridan, qishloq xo'jalik muassasalaridan, kimyo sanoatidan, radioaktiv sanoatlardan sun'iy ifloslanish yuzaga keladi. Atmosferaning sun'iy ifloslanishi asosan avtomobil, transport birinchi o'rinda ifloslanishni 40% tashkil qiladi. Energetika sanoati ikkinchi o'rin 20% tashkil etadi ifloslanishni. Korxona va sanoat tashkilotlari esa 14% ifloslanishni tashkil qiladi. Qishloq xo'jaligi, ishlab chiqarish, maishiy, kommunal xo'jalik va boshqalar zimmasiga ifloslanishning 26% to'g'ri keladi. Atmosferaning ifloslanuvchi asosiy komponentlari bular: is gazlari hisoblanadi, uglevodlar hisoblanadi, azot oksidlari, oltin gugurt oksidlari, fosfatidlar, organik moddalar, anorganik moddalar, radioaktiv moddalar va qo'rg'oshin birikmalari hisoblanadi. Atmosfera havosining ifloslanishini aholi turar joylariga ta'siri asosan ko'chalar, maydonlar, yashash uylarining sanitar holatining buzilishiga olib keladi, o'simliklarning qurishiga olib keladi, ultrabinafsha nurlarning tanqisligiga olib keladi va turli aralashmalardan iborat atmosferada tutunlarning hosil bo'lishi bu organizmga yomon ta'sir ko'rsatadi. Atmosfera havosining ifloslanishiga organizmning reaksiyalari, ya'ni nospesifik reaksiyalarning pasayishiga olib keladi, metabolik reaksiyalarning o'zgarishini keltirib chiqaradi, fermentlar sistemasining buzilishiga, hujayra membranasi va strukturasining jarohatlanishiga va organizmning rezistentligining tushib ketishiga olib keladi. Ya'ni tashqi muhit omillariga organizmning qarshilik ko'rsata olish qobiliyatining pasayishiga olib keladi. Atmosfera havosini ifloslanishining inson organizmiga ta'siri. Havoning kuchli ifloslanishi insonlar sog'ligiga, qolaversa barcha jonzotlarga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bir kishi sutka davomida o'rtacha 25 kilogramm havo bilan nafas oladi. Havo tarkibidagi zararli changlar, qurumlar, zararli gazlar kishi organizmiga tushib to'planib boradi va oqibatda turli kasalliklarni kelib chiqishiga zamin yaratadi. Atmosfera havosining ifloslanishi bilan bog'liq bo'lgan aholi o'rtasida umumiy kasalliklarning ortishi bilan kuzatiladi, allergik kasalliklarning ko'payishi bilan kuzatiladi, kanserogen ta'siri bilan turli xil o'sma kasalliklarining oshishi bilan, immunotrop ta'siri bilan, genetik ta'siri bilan namoyon bo'ladi. Shuningdek, hozirda yangi ibora, ya'ni ekologik speed, ya'ni yuqori industriyalashgan shaharlarda orttirilgan immun tanqisligi holatiga o'xshagan holatlarning yuzaga kelishiga olib keladi. Xulosa qilib aytganda, atmosfera havosi inson organizmi uchun o'ta muhim ahamiyatga ega bo'lishi bilan birgalikda atmosfera havosining ifloslanishi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarni oldini olishga qaratilgan bo'lib, inson sog'ligini saqlash,
mustahkamlash va insonlarni o'rtacha umrini uzaytirishda asosiy rol o'ynaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.